Assalomu Mana. alaykum. Xayr, yaxshimisiz? Ana signalizatsiyamiz mana bu tiqir etib tushib ketadi-ku. O'shanda telefon bilan yugurib kelamiz. Kim oshxonada bo'lsa, kim hojatxonada bo'lsa, yugurib chiqadi. Telefoni borlar telefonga shvabramiz mana. Urushga швабра ham qilib qo'y. Anavi ilgari bir askiyam bir narsa aytardi-ku, anavi xontaxtani Mana qara, qo'ydingmi, mana. stolni qo'ydingmi, shvabra, ana. Ana shu signalizatsiyamiz. Tavba qildim, ey Xudo. Qanday zamonlarga qoldik? Ha, shunday. Mana shu hozir 21-asrda anavi, xullas, hozirgi holatimizda vaziyatni hal qilishga shunday signalizatsiyadan foydalanyapmiz. Mana 21-asr ichki ishlari prokurori ba'zi betayin sudyalarni dastidan biz mana shunday signalizatsiya o'rnatdik. Dadadam, dadadadam.